Daqcha MMA kanalining bugungi menyusida Jon Jones og'ir vaznda qachon jang qilishi ma'lum bo'ldi. Jorge Masvidal intervyu berdi va Nate Diaz haqida qaltis fikrlarini bildirdi. Hamza Chimaev o'zining keyingi jangi rejalari haqida gapirdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video sal kechroq chiqmoqda, albatta shu sababdan video tarqalish uchun bitta daqshat like bosing, men bo'lsa boshladim. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Davidson Figueroa desildi bu UFC'dan xafa bo'lgandi. Ya'ni UFC Moreno va Kai Kara Friends jangini vaqtinchalik kamarga e'lon qilgandan keyin Moreno bo'lsa bunga o'z fikrini bildirdi. Men bilmadim, hamma har xil gapirmoqda. Gap pullardan yoki boshqa narsadanmi? U qo'rqmoqda deya olmayman, chunki men bu trash-talklardan charchadim. Men tushunaman, u jang qilgisi kelmayapti, mana shu hammasi. Meni Kai Kara Friendsga qarshi jangim kutmoqda. Figueroa bo'lsa, bu yil oxirgacha uchrashamiz deb o'ylayman. Hozir ko'p pul topmoqchi ekanligi haqida gapirmoqda va bu narsa bo'lmasa u yengil vaznga o'tmoqchi ekan. Xuddi bu kimdir xavotirga soladi. Hamma tupurib qo'ygan. Agar 135 funtga o'tsa, UFC uni pulga ko'm tashlamaydi. Bunday narsa bo'lmaydi, deb aytib o'tdi Moreno. Do'stlar, bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Mening fikrimcha bo'lsa, Davidson Figueroa nima desa ham, UFC bunga hech e'tibor bermaydi. Hamza Chimaev bo'lsa bu vaqtda kimga qarshi o'zining keyingi janglarini ko'rmoqchi ekanligi haqida shunday fikr yozib qoldirdi. Boris deb yozdi va bu rasmda Nate Diaz, Jorge Masvidal va Conor Natmiyatga qilgan. Juda ham zo'r janglar do'stlar, agar shulardan bittasini ham unga berishsa juda ham zo'r bo'lardi, lekin menimcha hozirda uni oldi Colby Covington yoki Nate Diaz bor, shu ikkisidan biriga qarshi u albatta jang qiladi. Albatta do'stlar, siz qaysi jangni ko'proq ko'rmoqchisiz? Basta bu haqda o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Jorge Masvidal bo'lsa bu paytda intervyu berdi va shunday gaplarni Nate Diaz haqida aytib o'tdi. Katta ehtimol bilan unga nima taklif qilinganini tushunmayapti. Men bilmayman. Men UFC tomoni ba'zi bir narsalar haqida nima qilar tushunmayman. Ammo men ko'rgan va uchratgan narsalarim ichida o'ylaymanki, bu bola o'zini oladigan qizga o'xshaydi. Men uni oxirgi jangimni oldin qabul qilgan bo'lardim. Ammo u gapirgan bu hamma narsadan keyin men uni jag'in sindirishga qarshi bo'lmagan bo'lardim, deb aytib o'tdi Masvidal. Eslatib o'taman, do'stlar, Jorge Masvidal va Nate Diaz jangi oldin bo'lgan, 3-chi raunddan keyin bo'lsa doktorlarni jangini to'xtatgan. Albatta ularni mashni ko'rishga shaxsan men qarshi bo'lmagan bo'lardim. Siz ham xuddi shunday o'ylasangiz, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizdan ko'ramiz. Uzbek Shambirji Prokhaska va Glover Teixeira jangi bo'lib o'tadi. Pretendent Irji Prokhaska intervyu berdi. Men hayajonlanmoqdaman. Men uni hurmat qilaman. U yaxshi bola, u haqiqiy jangchi. U kamarni shunday yoshida olganini juda ham ko'p narsa haqida gapiradi. Yosh kuchli jangchilarga qarshi ko'p janglarda g'olib bo'lgan. Bu zo'r edi. Ayniqsa Smith va Santos. Bu bolalar zo'r formada edilar va u haqiqiy chempion ekanini isbotladi. Ammo mani vaqtim keldi. Men o'zim ishimni qilishim kerak. Men o'zimni ko'rsataman. Ya'ni qanday rivojlanganimni deb aytib o'tdi Irji Prokhaska. Juda ham yosh va shov-shuv jangchi do'stlar, albatta uni janglarini kuzatish juda ham qiziq. Esingizda bo'lsa, Dominik Reyesga qarshi juda ham fenomenal jang ko'rsatgandi. Albatta do'stlar, ushbu yakshanba Irji Prokhaska va Glover Teixeira jangida sizning fikringizcha kim g'olib bo'ladi? Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar. Bu paytda Dana White Stipe Miocic va Jon Jones jangi qachon bo'lishi haqida gapirib berdi. Frenk Ngannu operatsiyadan keyin tiklanmoqda va qandaydir vaqt o'yinda bo'lmaydi. Shunga Jon Jones va Stipe Miocic o'rtasidagi jang mening rejamda bor. O'ylaymanki, Las Vegasda yoki New Yorkda uchrashadilar, deb aytib o'tdi Dana White. Do'stlar, Las Vegasdagi turnir sentyabrda, New Yorkdagi turnir bo'lsa noyabrda bo'lib o'tadi. Demak, biz Jon Jonesni og'ir vaznga qaytishini kuzga mo'ljallasak ham bo'ladi. Albatta, bu juda ham zo'r xabar bo'ldi, ya'ni oxir-oqibat shuncha tanaffusdan keyin biz Jon Jonesni ko'ramiz va bundan tashqari og'ir vaznda ko'ramiz. Albatta do'stlar, sizga bu narsa qiziqmi? Pastda fikringizni yozib qoldiring. Do'stlar, video kechroq chiqmoqda. Promotor uchun rahmat, tarqalish uchun albatta bitta dahshat bosib qo'ying. Bu juda ham muhim. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar.